Texnoplov yozyapti. Bitta gapir, galstuk jala, uzr. Nimadir qilishdan oldin nimagadir erishish kerak. Oo, nima dedi hozir shunda? Qattim gap bo'ldi. Telefoning Aka, qani? Telefoning qani? Cho'nchagimda. Вот. San Umida bilasan nima deb yozdi? "В чем смысл жизни?" Javob deb yozdi sanga. Bu слишком философский вопрос da. Bu narsa haqida gapirsam, bir yilgacha ham cho'zilib ketishi mumkin stream. Yemadi gaping. В смысле, man fakt aytyapman. Yo, yemadi. Fakt qabul qilmasangiz, hali Biroz kichkina yoqmayapsan, biroz yoqmayapsan. Biroz тупой lik xosda. Voy, uzr. O, mani skateboardimmi? Tushishni bilasanmi? Да. Babam просто. O'xshamadi. Sergi bu arma. Voy bir. Короче, de. San ol. Hozir dedi. Qidiryapman, shtativ. Ha, zo'r qidiryapsan, zo'r qidiryapsan. Joyingda turib, просто. O'ynayapman. Qanaqa qo'ysa bo'ladi? Qorong'u xona. Mana bu qilsangchi. Mana bunaqa qilib turasan. Нормально? Bitta qilamiz. Mana bu yerda turamiz. Sen просто joyingda turibsan-da. Shtativ olib kelyapman lekin. Ha, top bergan. San типа top berding-da. Yo'q, man aytdim. Rahmat ukam, kel. O'ylayapman. Kel. Kel, rahmat. Респект ukam. Ronaldo or Messi? Ronaldo. Молодец. Bor. Bor, endi biz stream qilaylik. Nima qilding? Зачем? Zaryadkagami? Bor, zaryadkani olib kel, по-братски. Oh. Voy, блядь, nima bu? Voy. Shunda, ha, mana. Гений, milliarder, filantrop, уебище. Adang yo'qmi uydagilar yo'qmi? Bemalol so'ksa bo'ladimi? Sasal? Qorong'u xona. Voy, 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 voy. Shtativ. Oldirolma. Так. Internet yaxshi ishlayaptimi? Voy, mana nima qanaqa qotiriladi? Ha, bo'lsa. Baland emasmi? Men огород ga qo'yamiz baribir. Tushirib olamiz esicha. Ag'anab ketsa. Baland ekan. 8 soatda zo'r oladi. Baland ekan слишком. Pastga qanaqa? Pasaytiraman o'zi. Все, теперь нормально. Qanaqadir конченый stream bo'lyapti. Hozir нормально bo'ladi. Man o'tirib turgan shu yerda. Raketni ham yondirib olgan. Gubub qilib yonib ketsa. Benzin yo'qmi? Benzin? Nima qilasan benzinni? Judayam aqlli. To'g'ri gapirma. Tegishma, yonyapti-yu. U nimasi yonadi? O'g'il mashina yonadimi? Tegishmagin bo'ldi. Voy. Tegishma, yonyapti, voy. U mana bu yondiradi, geniy. Nimani yondiradi? Нормально yonyapti-yu. Voy, o'chirding. Yonyapti, jim turing. U paket yonyapti. Voy, barchasi ketdi lekin. Paket yonib qiziydi hozir. Nima tizilgan qo'toqmi? Nima bu? Yo, что-то biz hozir Yo, yonyapti, qochgan. Keyin kompyuterga Voy, borsangiz. voy, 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 voy. Qoch, qoch. Qo'l yonadi. Voy, na, nima bu? Voy, qo'y, Tegma, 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 тупой. Bo'ldi, yaxshi. Yer ketmayapti. Ey. Qoch, qoch, benzin. Uy yonadi. Ey, qilsang, mana buni ustiga tashlab yubor. Taxtani. O'tirib qolmasin. Ey, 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 ты наоборот сильнее делаешь. Ko'tingni qisgan, ey. Quritdim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Suv kerak. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Sir qilib tashlamagan, ha? Tagi bam. Uyda qizg'onyapti уже. Yig'ishtir, da. Meni o'zi qizg'onyapti. Qasha bormi, bilsang. Ay, bilan. Sepma, sepma, sepma. Bello, bello, mi sa chi vero le paure. Xafa bo'ldingmi? Hozir Kecha oxirida. Hozir yaxshi ko'rgan Umida senga yozadi. Xafa bo'lma, bunaqa Sen конченый lar. gapirma. Nima mani urasan? Ha? O'rganmayman. Nima mani urasan? Hozir подписчик larimni chaqiraman, yeb tashlasan. Neyse, давай. Заказ tashlayman hozir. Aytaman. Так. Chat yozoringlar qanaqa qilish kerakligini. Mana buni bu yoqqa qilamizda. Yon bo'lgandan keyin, o'ng yon bo'lgandan keyin ustiga ko'mir tashlaymiz. Qara, mana yozishdi, yozishdi, yozishdi. Birinchi qog'ozdan taxtani yoqadi. Yongan taxtani ustiga уголь soladi. Oy! Geniy. Nima bo'ldi? Qilmay tur, iltimos. Sen aqlli. Man ossan. San judayam Man нормальный. Qog'oz tagiga qo'yib yondirib Bo'ldi, bo'ldi. taxta yo'q edi-yu. Jim turinglar, iltimos. Всё, man qilaman. Qara, tagiga taqlash kerak taxta bilan Shunaqa qolma, qog'ozni. shunaqa qolma, qisib tursa-da. Aqlli. Man qisib tursa-da nima? Birovdan so'rab qoldim. Подписчик larim unaqa dema. Подписчик emas, sanga aytyapman. Подписчик lar unaqa demagin. Спрос bor. Yarim yumurtani. Ketdik. Endi biz sizlar bilan jarayonni ko'rsatamiz. Так, qani ukam? Voy, voy. Mana buni olgan. Yorvoraman basharingni, u тупой дурак, блядь. Uncha bo'lishi kerak. Tagiga qo'y deyapti, to'yiga. To'yiga. Блядь, mana, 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 mana. Hozir endi solaman-da, qisib tursa-da. Qog'oz pastda bo'lishi kerak. Qog'oz pastda bo'lishi kerak. Shunaqa qilmoqchiman, sen tegmay tursang. Deb пошёл на. So'kmaydi degan odam. Ma, anaqa afsusdaman so'kkanimga. Нормально. Sen mana buni ham tiqib yuborsa hozir. Чётко. Endi Hamma joyga solmay taxtani. Bor, Google top. Ебалың ya. Teshigi bor joyga qiladi, bilay deb yozishibdi. To'g'ri, chat. Na, Lakasdan shoros qilib beringlar. O'qib tur chatni. Namuncha пепел. Chatni o'qib tur. Hozir ochsa parol bilmayman. Bilay, shunaqa so'raydi. To'g'rimi? Yo'q. Nimaga u yoqqa qo'shib qo'yding? To'g'rimi? Galstukka 5. Obraz bu ukam. Bu stil bu, stil bu. Qo'lingizni бля, anaqani Bo'lishi kerakmi odam? Брат, qo'lingiz kukul, ustim oq. Kul qayerda teganim yo'q-ku, тупой. Bu yoqqa otganda. Sen o'zing boshla. Voy, бля. Ha, bo'ldi, ko't qildi. Qilinglar bo'lmasam o'zinglar. O'zing qil bo'lmasa. Ha, qilyotgandim. Bor, qil. Berchi qani? Jim turinglar, jim turinglar. Qilyotdi, нормально qilyotdi. Qilib bo'pti-mi menga? Mana bu minus vibe'ga berilyapti chat. O'zi ideya bergan bola minus vibe'ga berilyapti. Qilmang bo'ldi, o'chib qoladi hozir. Hozir qilasan, hamma pil uchadi. Hammasi shu bo'ldi. Ko't bo'ldi-da bolalar. Yonyapti-yu, bo'ldi, нормально. Qisib turib, men qo'limga kelib. Sen olib chiqib tursa ekan. Charos sevaman devoring, заебал Либо qoldi. Zo'r variant bor. Semirkan. Chiqamiz. O yoqin. Bo'ldi, yonyapti, yonyapti. Mana, qilay. Abdurahim типа. Ha, yo'q, mana yonyapti. Yoshinglar nechida? 21 ga kirgan? 25 ga kirgan? Nima, yosh qizlar qidirmoqchimisiz? Siz 21 ga kirgan. Ko'rdinglarmi? Qarab ketganmiz. 7 kishiga 40 ta hunar kam. Nima dedi? Nima dedi? Nima dedi? Блядь. 7 kishiga 40 ta hunar kam. То есть mana buni yoqish bitta hunar hisoblanadi. Молодец. Bo'pti, уголь tashlaymizmi? Yo'q, Ha, да, уголь solish kerak. Sekin bilasdan sog'ir endi. Ko'mir solinglar deb yozishyapti. Ko'mir deyishyapti. Yo, ustiga. Ustiga soladi. Voy, o'chirib qo'ydi-yu. O'zing tasha. Nima tasha? Men qo'limni kerak. Voy, Ketdi ana minus vibe. Бля, пиздец сосал. Yonmadi. A, bo'ldi, shashlayapman. Yonyapti-yu. O'chirdi. Всё, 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 всё. Ko'rdingmi ukam? Yonyapti. O'zini anaqa deyapti-yu, avatarman. Маг огня dedi-yu. Makamman man. Makam. O'tirib ber shunaqa. Posterda. Skrinshot qilinglar mana buni. Хуесос degan. Tayyor bo'linglar. Futbolkasiga ko'proq och, ko'proq och. Pastga Photoshop qilib qo'yib qo'yasizlar. Bizlarga chiqardik. Nima deysan shu situatsiyaga, Isfan? O'sha. Hozir yonsan. Блять. Связь bormi? Связь! Endi. Mana. Yondirib berdilar. Все, yelpimimizmi? Просто turish Мужчина kerak. просто мужчина, брат. Zavod qilyapti. Kirib. Anavi ko'rganmisan, Zoomda klass bo'ladi-yu. Bittasi типа незаметно o'siraman deydi. Zoomni kamerasi unga yo'qolib qoladi. Kamera farzi. Ozgina yelpish kerak. Ishonmayman sizlarga, to'g'risi. Poyezdlarda Bo'ldi. o'chib qoldi. Man sen ol. To'rlar ko'p ekan hozir. Nimalar? Katta to'rlar ko'p ekan. Mishlenskiy zvizdasi bor-da. Yelpish kerak edi. Hali yonmadi. Man bunaqalarda. Yozganda man nima qilay? O'qidim. Ahror aka, Jasminani oldida dugonasi bor ekan, so'kinmang. Stream отменяется. Room tour qilinglar. Вынуждает, да? Вынуждает. Отчет. Sizgami? Yo'q. Bugun 100 ka bo'lamizmi, deyapti kimdir. 100 talik xudo xolasa. Vertolyot olib kelamiz. So'kinmanglar, oilaviy ko'ryapmiz. Ha, hop, uzr. Ливнул со стрима. Бля, befarosatni qaraydi kekirishini. Ha. Bilmayman, kelyapti-da. Sorry. Qatga ustigami давай. O'tir. O'tir. Sikama. В прямом смысле. Да. So'kinma. Iltimos layk bosib oling. Что-то слишком orqamda turibdi deb menga yoqmayapti. Просто qarayapman. Ты прислоняешься, чувак. Не отойти? Ни в коем случае. Nima qilmoqchi eding? Ke, ke anaqa qilamiz, chirtishdan. Futbolist o'ynamayman. Donnozga Yo'q, o'ynaymiz. yo'q. Ke Donnozga o'ynaymiz. O'ynamasangiz bitta chirtaman. Bitta o'ynaylik. Ke bitta o'ynaysan, chirtishdan. Chirtishdan mumkin emasda. Nimaga bitta man o'ynayapman? Uyga ketishlik Тупой vaqti. san-da. Uyga ketishlik vaqti. Yuztalik. Go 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 go. Edit qilganga hamma donatdagi pulni berib yuboramiz. Zo'r edit qilganga. Давай, давай. Всё. Farruh, hozir donat qilishgan summani eng zo'r qilgan editga berib yuboramiz. Да. Storiesdagi отметить qilib qo'yamiz, kimniki zo'r bo'lsa. Qilishdi. Qo'rqaman. Men bitta orqaga bunaqasiga ket. Hammasi. Go, man tepaman. Chizgay bo'lding. Dodata, dodata. Bak. Yonmashda, yon, san. Teparoq. Keyin toshmasin. Лучше баклажка de. Tepada, teparoq. Ye, yoroq. Kel. Не, я вот им сейчас. Bang desa сразу. Minus. Minus kanal. Bang bang desa. Во, voy, voy, voy. Что-то уже ko'payib ketdi. Manimcha чуть-чуть ko'payib ketdi. Abu Salom. Qizlar ham bormi dachada? Dacha emas bu. Qizlarning uyi. Skrinshot qilib ol, iltimos. Eslang. А, давай, давай. Всё, bo'ldi. Yo, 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 tur. Его можешь верить. Makanli yo. Аватарка larga qo'yinglar. Edit qilinglar. Uf, mayli. Ketdi mana shu o'zi. Ketdi. Aytodi, muzikasini qo'yib qo'yaman. Dahshat emas. Qo'yib yuborishadi. Qanaqa? Mana. Mana kirijat qol. Ey, soat kam. Ko'tingni qisib tur. Gulli ko'ylakdagi bola Leo Xuram. Harom gapni gapirmaydi. Ey, davom. Реально, lekin Все, все хорошо. haqoratlamaydi unaqa. Ahror aka, ochiq sochiq kiyinibsizmi? Isyon. Sani fan klubing. Milliy ko'ylakdagi bola o'qinglar oxirini. Leo Xuramga o'xshayganmi? Yo'q, даже yangi yozishyapti. Yangi bo'lsa, Notrudisda. Ozgina qoldi tugachi. Спасибо. Leo Xuramovga ayting. Atlasini yechsin. Akam o'zim olib kelgan. Kutmisan haqqini. Ey, davom. Ochiq shuni любой. Voy, nima menga berdingiz, ey? Mana buni o'qimaysizmi? BMW or Merc? Formers. Porsche. BMW, not BMW. Menga Merc. Toyota. Выбрал быть счастливым. Porsche. Man Gentra edi. UzAvtomotor. Lilni yechintiringlar. Nice. Yechintiringlar. Sinch, sovqot olma. Leo Xuramga ayting, xudisini yechsin. Yarashmayaptimi? Mana qochinchi? Вроде pishgan-da. Pishganmi? Qarang, go'sht. Вроде pishgan. Tortib oldingiz-ku. Issig'i bu. Ну как? Понял? Чуть-чуть есть. Ozgina bor. O'g'ir bor yana bo'lmasa. Pishdi-yu. Kuyadi hozir. Ko'ylagidan uyalyapti, shunga sovqatdim deyapti. Mana. Istali. Все, брат. Ko'mir to'g'rilab olish Уже принял, да, Lilni. Na, menga yo'q, давай. Ushaman, armasan, bilmayman. Шепот bilan gapirayotgan demishyapti-yu. Ishtirot hamma narsa. Ko'y ko'y. Yopishma. Unda hamma o'ziga oldi. Ustidan bosaverar ekansiz. Voy, грязный ish qo'ying. Hammaga berchi. Bor yo'q, qol o'zing ol. ASMR. Грязный. Nimaga kerak? Yo'qmi, yo'qmi? Yo'q, yo'q. Voy billah. Mana qiyma qoldiringlar. Yerlar zo'r chiqdi. Ana taxtakash ustiga narsani sizlarga qo'ydim javobni. Mana bu anaqa stol ustida deysizlar. Грязный ishlegan, грязный. Qizda bormi, yo'q? Hozir Marina o'g'lini ham beradi. Do'stlar, xullas, shashlikning birinchi partiyasi tayyor bo'ldi. Hozir Javohir yalaqa deyapti. Nima degan? Nima? Javohir yalaqa deyapti. Nima degan u? Yalaqa degani bu tepa. Shashlik o'rniga nima qo'yishni bilasizlar. Uzr. Сразу. Nima, chatda o'qib tur. Hozir. Или berma o'qiy. Или berma o'qiy, sen olib turasan. Давайте. Kim sizlarga YouTube'da shunaqa kontent ko'rsatadi? Hech kim. Abror Alixonov faqat. Abror Alixon. Abror. Skrin qilinglar, skrin qilinglar, Makan. Makan emas, Lil Xuram. Lil Xuram. Do'stlar, sizlarga yoqimli ishtaha. Men yetishib ko'rasizmi? Shu kamera. Hammasini deganim yo'q. Yo'q. Manga berding. Ayaluvdim lekin. Nima? Я, короче, лизнул. Бля. Jirkanasanmi? Voy. Oqibatini. Yevordi. Qanaqa jirkanadi masalan. Nima? Nima? Xullas, ozgina bo'lsa ham plyus vibe beradigan bergan bo'lsak, albatta videoga like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki yaqinda biz 100 mingta obunachi bo'lamiz. O'shanda ham stream qilamiz. Xudo xohlasada, bolalar. Да. Все. Xullas. Всё, shunaqa plyus vibe notada, shunaqa shashliklar bilan bitta ko'rsatib operatorimiz fleshka. Hazil, Yana bitta hazil. rasmga oxirgisi. Keldi, bo'pti. Makan, Makan. Bitta Isfan fan klubga qo'yib yuboringlar. Skrinshot ketdi.